O'rtoqlar, 9 yillik hayotim davomida erimga biror marta ham bunaqa savol berib ko'rmagan ekanman. Qarang. Shu savolni berib ko'ramiz. Qanaqa emotsiya bildirar ekan? Ovqat yeysiz hozir savolimga javob bering. Ovqat yeb olaylik bemalol. O'qing. Tovushingizni chiqarib o'qing. Agar ikkinchi xotin xohlasangiz qiling. Yaxshi o'qing. Xohlaysizmi siz? Yo'q, xohlanmasang yetasan. Xohlaysizmi siz? Voy, odamlar ikkinchi mayli bitta bilan o'tinglar. Bitta ham bunday qilyapti. Mana shunday. Sudah boleh bisnis itu sekolah. Ovqat yeymen, men ovqat yeb dam olgan ekanman.